Uyzor yonginamizda bo'lib turibdi. 4.2 sotuvli aynan shu kattagina hovlimiz sotuvga chiqib ketyapti. Ichida o'zini basseyn, sauna, xohlasanglar bilet qilib qo'ymansanglar, pastki podvallarga biletlar qilish uchun ham joylari mavjud bo'lgan 4 xonali mana shu hovlimizdan bitta afzallik bermoqchim. Videoni oxirigacha ko'rib, ulgurib qolmasangiz bo'lmaydi. Mahallasini, ko'chasini qaranglar, qadrdonlar. Bir tekkizgina tushyapti. Juda ham chiroyli mahalla. Izzani Svetogor Perkrovskasidan 500 metr ichkari kirganmiz. Tokzor mahallasida joylashgan. Aynan shu hovlimizdan bittasiga afzallik bermoqchim. Videoni oxirigacha ko'rib, ulgurib qoling. Alohida hovlimizga kirib kelganda yashil qutblarimizni ko'rib turibsiz. Juda ham chiroyli ekanini tushib turibdi. Chap tarafimizga binolar tushyapti, o'ng tarafimizga ketganimizda sauna, basseynlar o'sha tarafga tushyapti. Qaranglar, bu tarafimizga shunday ishidan kirib kelganimizda o'rta koridorni ko'rib turibsiz. Kirib kelishimiz bilan o'ng tarafimizga ayollarning sevimli xonasi bo'lgan oshxonamiz tushyapti. Oshxonani yon tarafida esa anazollarni ko'rib turibsiz. Va oshxonadan chiqqanimizda to'g'risida alohida bolalar uchun yotoqxona. Yonginasida esa zal va zal yonida esa alohida bitta yana yotoqxonamizni ko'rib turibsiz. Pastki tarafida o'zini podvallariga ega bo'lib turibdi. Bu yoq taraf binomizdan tagida podval bor, bu yoq taraf binomizdan tagida ham o'zini podvallariga mavjud bo'lib turibdi. Mashina qo'yishinglar uchun alohida yon tarafda o'zini parkovniy zonalarini qilib qo'yishgan. Ishoning, juda ham chiroyli. Haqiqatan yaxshi, mehr bilan qurilgan, planirovka qilgan, bitta oila mazza qilib, ahil inoq yashasa bo'ladi. Alohida bitta yozgi oshxonasiga ham ahang qo'yib, like bosishni unutmanglar. Eng qizig'i, narxiga keldik. Narxi necha pul deb o'ylayapsiz? Qimmat e'tiborot deb o'ylamanglar. Qilgan paytda akamiz bilan kelishib, bu joyi startaviy $190,000 gaplashib qo'ydik. 4.2 sotuv. Tartsa bo'yida joylashgan Tokzor mahallasidagi aynan shu hovlimiz. O'rizor yonginamiz bo'lib turibdi. Abu Saqiy, qattiq tushgan bo'lsa, Litonkada joylashgan maktab to'g'rimiz. Mana katta ko'chadan shundan nariga o'tganimizda maktab, 251-maktab yonimizda bo'lib turibdi. Juda ham chiroyli, haqiqiy o'zbekona mahalla. Pastki raqamdagi telefon qilib, okamizdan yana ko'proq ma'lumot, lokatsiyani olib, ulgurib qolmasangiz bo'lmaydi.